Man misol uchun xohlardimki, har bitta ayol хотя бы bir marta hayotida, хотя бы bir marta erkakni ichida bir kunni ichida ichidan nechta narsa o'tishini his qilishini xohlar edim. O'shanda erkakka boshqacha hurmat bo'lardi, chunki erkak har kuni jangda, ko'chada. Ayol uyda jangdada. Bola chaqa, ish. Gap bo'lishi mumkin emas, gap bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun aytyapman, erkak borib, misol uchun, ovga chiqib, anavi ov qilgan narsasini uyga olib keldi и shu payt ayol uni tabassum bilan kutib olsa, u yana ertasi kuni borib bunaqa anavi hayvondan 10tasini olib keladi. Keladi. Конечно, bizga Shukur, shukur. Да, erkakka ko'p narsa kerak Kerak emas. emas. Ozgincha hurmat и tinch quloq.